Salom do'stlar. Chuqurchasi haqida gaplashamiz. Bu chuqurcha tizza sohasining orqa sohasida joylashgan bo'lib, uni chegaralaydigan devorlarni bilishimiz muhim hisoblanadi. Uni yuqoriga lateral va medial tomondan mushaklar chegaralab turadi. Ko'rinishi romsimon shaklda bo'lgani uchun fossa publitea nomini olgan. Mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Yuqorgi chegarasini, yuqorgi lateral chegarasini musculus biceps femoralis chegaralab turadi. Mana bu mushagimiz. Demak, yozamiz musculus biceps femoralis, ya'ni sonning ikki boshli mushagi uni lateral tomondan chegaralab turadi. Endi uni medial tarafdan ise mana bu sohada joylashgan mushagimiz chegaralab turadi. Bu mushagimiz nomi musculus semitendinosus. Semitendinosus. Mana shu mushagimiz chegaralab turadi. Bu yuqoridan lateral va medial tarafdan chegaralar edi. Pastdan ise boldirning orqa sohasida joylashgan mushakning lateral va medial boshi chegaralab turadi. Mana bu taraf medial boshi, bu taraf lateral boshi hisoblanadi. Nomini yozsak, bunisi musculus gastrocnemius hisoblanadi. Musculus gastrocnemius lateralis, ya'ni lateral boshi. Xuddi shunaqa buni sherigi musculus gastrocnemius medialis. Bu tarafdan chegaralab turadi. Pastki medial tarafdan. Musculus gastrocnemius medialis. Demak, bu mushaklar mana shu to'rt tarafdan chegaralab turadi. Endi fossa publiteaning ostida ham mushaklar joylashgan bo'ladi. Mana bu sohada tubida musculus plantaris ham fossa publiteani pastki ostki qismini chegaralab turadi. Endi bu sohada topografik jihatdan muhim bo'lgan tuzilmalar o'tadi. Ya'ni biz arteria femoralisni gaplashganimizda arteria femoralis adduktor kanaldan, ya'ni Günter kanaldan o'tgandan keyin pastki teshigi hiatus adduktordan buralib orqa sohaga, tizza orqa chuqurchasiga o'tardi va shu zahoti nomini o'zgartirardi. Ya'ni arteria femoralis nomini olardi. Mana bu sohaga kelib nomi o'zgarardi. Demak, nomi arteria femoralis nomini olar. Xuddi shunaqa shu nomdagi arteria publitea nomini olardi. Shu nomdagi vena ham kelardi. Ya'ni arteriyaga nisbatan lateral joylashgan bo'ladi. Ya'ni vena publitea hisoblanadi. Bu sohada nervimiz ham o'tgan bo'ladi, ya'ni bularning old tarafidan nervus ischiadicusning tarmog'i bo'lmish nervus tibialis nervi o'tgan bo'ladi. Aynan mana fossa publitea sohasida. Buni sxematik rasmini ko'rsak, mana bu sohada ko'rib turibsiz. Arteria publitea, vena publitea, nervus tibialis. Nervus tibialis o'zi ham bu sohada ikkita tarmoq beradi. Ya'ni fibulyar tarmog'i va o'zi pastki sohaga orqa boldir sohasidan o'tib ketadi. Mana bu murdada ko'rinishi va 3D formatdagi rasm. Ya'ni fossa publitea chuqurini ko'rishingiz mumkin. Endi biz buni atlasda, 3D atlasda ko'radigan bo'lsak, fossa publitea zonasini mana bu sohaga to'g'ri keladi.
Mana ko'rishingiz mumkin, yuqoriga chegarasi, pastdan chegarasi. Romsimon shaklda. Demak, bu sohadan o'tadigan mana bu arteriya poblitea, vena poblitea va nervus tibialis o'tadi. Bu chuqurchalar.